صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث أما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى حمد لله أيتمز. الحمد لله كي سيرة النبوية درس لرمزنا قرن 62-ci getip geldik. الحمد لله و أهود جنگنين 6-ci قسمي getip geldik. Bundan avval sizlerine bir köpçilikleriz xabardor bolsalarız kerak. Endi ba'zi xabardor bo'lmaganlar, aka-ukalar, opa-singillarga bir ulardan duo talabida aytmoqchimiz. Bizning buvimiz, katta onamiz deymiz, endi ona deymiz bizlar, hayotdan o'tdilar. Alloh taolo rahmatiga olgan bo'lsin. Savol javoblarini oson qilgan bo'lsin. Qabrlarini jannat bog'laridan bir bog' ochib, u kishini qiyomatda ana shu qilgan yaxshiliklarini tarbiya bergan farzandlariga, masalan bizlarga ham juda ham ko'p tarbiyalar bergan Alloh kishidan u kishini rahmatiga olgan bo'lsin. Odob axloqlari juda ham go'zal, qullari ochiq bir yaxshi inson edilar. Hatto esimda qolib ketgan, mani Ramazon paytlarida ro'za tutganimizda o'sha bir yaxshi so'zlarni holigacha odam qiziq ekan. O'sha ona buvi juda ham qiziq yoshligida nimani o'rgatgan bo'lsa, esiga qolib ketar ekan. O'rgatgan ekanlar, hozirgacha shu bir muhr qo'ygandek esimizda turibdi, alhamdulillah. Alloh taolo uni rahmatiga olgan bo'lsin u kishini. Duoda bo'linglar. Otamizga ham va oila ahllarimizga Alloh taolo sabr bersin vatanda. Va qolgan barcha mu'min musulmonlar, hayotdan o'tgan, o'tayotgan bemorlar, Alloh taolo bemorlarga shifo bersin, qarzdorlarga najot bersin, o'tganlarni o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Amin. Bugun darsimiz Uhud jangining eng qizg'in paytlariga yetib kelyapti. Endi buni fursatdan foydalanib bundan chiqadigan bir anchagina manfaatlar bo'ladi. Fiqhiy, ixtilofiy har xil savol-javoblar chiqib ketadi hozir ichidan. Shu sabab bugun darsda shuni o'tmoqchiman inshaalloh. Chunki zamonimizda juda ham zarur va kerakli, hozir yoshlarga xossatan ular bilishi kerak bo'lgan va bizlar ham bilishimiz kerak bo'lgan masalalar chiqib keladi. O'tgan dars haqida biroz shunday eslatma qilamiz. Vahshiy ibn Harb hikoya qilgan edi, esingizda bo'lsa agar. Vahshiy Jubayr ibn Mut'imning quli edi. Jubayr ibn Mut'imning quli edi. Va uni Hind bilan Jubayr nima deydi, bir nimaga olib nayomnik deydimi, o'zbek tilida shu bir pul berib yo'ni evaziga uni qutqarish maqsadida amakisini, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning amakilarini, Hamzani o'ldirishga qasd qilishgan edi. Yana bir sahobiy haqida gapirgan edik. Handola Ghasilul Malaika radhiyallohu anhu. U kishining laqablari. O'sha kun esingizda bo'lsa agar aytdikki, Handola radhiyallohu anhu yaqin uylangan paytlari bo'lgan, birinchi kecha ayollari bilan yotib turib jangga chiqib ketdilar. Va jang paytida borib o'sha mushriklarning boshi Abu Sufyonga qarab talpindilar. Ichiga kirib ketdilarda u bilan jang ham qildilar. Jang qilib yutayotgan paytlarida orqalaridan Shaddod ibn Aws kelib u kishini qatl qildi. Hanzala radhiyallohu anhu. Keyin jang tugaganidan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ashoblari bilan Hanzala ibn Abi Amirning jasadlarini yuvilganini ko'rib
va sahobalarga aytdilarki, borib Hanzalaning ayolidan so'ranglarchi, Hanzala Uhudga chiqishdan oldin qay holatda edi deb so'radilar. Sahobalar ham Jamila radhiyallohu anha o'kishini oldilariga, ayollariga borib so'ragan edilar. O'kishi aytdilarki, jarchi Uhudga chaqirganda u kishi junub holatda edilar. Kech qolmay deb g'usl qilmasdan chiqib ketgan edilar, dedilar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, laqad ra'aytul malaikata tughassiluhu. Ha, shak shubha yo'qki, men malaikalarni ko'rdim, farishtalarni uni g'usl qildirdilar. Malaikalar 7 qat osmondan kelib Hanzalani g'usl qildirib chiqib ketdilar va aytdilarki, yana kumush idishda jannatdan kelgan suv bilan olib kelib yuvib ketdilar. Subhanalloh. Bu Hanzala g'asilul malaika degan laqabni oldilar shundan keyin. Mo'jiza bo'lgan, subhanalloh. Alloh uchun buni tafakkur qilish qiyin, buni birinchi kecha ayoli yosh, ayoli ham yosh, bir kechagina yotgan, masalan, o'lim jang degani o'lim bilan barobar degani. Shunday tashlab, hatto g'usl qilmasdan, kech bo'lmasin, Allohning amri kech bo'lmasin deb chiqib ketdilar, lekin Alloh taoloni qarang, darajalarini qiyomatgacha zikr qilib qo'ydi. Ana shu sirat, bu hadis, sahih hadislar hammasi mashhur, ko'pchiligingiz bilasizlar. Siratni o'qiymiz-u, Hanzalaga kelganda g'asilul malaika deb qo'yamiz. Maloikalar g'usl qilgan. Ayollar payg'ambarlar emas. Pokiza maloikalar kelib g'usl qilgan, subhanalloh. Yana bir sahobiylardan bir go'zal voqea bo'lgan, bu yerda Uhud jangi, qarang, ko'p mo'jizalardan iborat. Endi qo'limizdan kelgani, vaqtimiz borligini inobatga olib, ya'ni bo'lmas kamligini inobatga olib, ba'zilarini keltiryapmiz, lekin ko'p juda ham bo'lgan voqealar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu shogirdlaridan so'rab, bir kun dars qilayotganlarida tobiinglardan savol so'raganlar. Kim menga aytadi? Bir rakat namoz o'qimasdan turib jannatiy bo'lgan kishi kim? Deb so'radilar. Endi tobiinglar bilmaymiz dedilar. Shunda o'zlari aytib beradilar. Buni 29-chi darsimizda ham batafsil aytib o'tgan ekanmiz. Endi vaqti kelganda aytayapman. Uhud jangiga kelganda aytayapman. Uhud jangining bomdodidan so'ng Usayrim mushrik edi, islomni ham nimalarni ham qabul qilmagan edi. Shu mushriklarning eng oxirlaridan biri bu. Bir qabila islomni qabul qilgandan so'ng o'zi bir qolib ketadi, bu shoir bo'lgan. Keyinchalik Uhud jangi bo'lganda o'ylanib ko'radida, aytadiki, shular borishyapti, mana vatanni nimani himoya qilishyapti, men ham boray deydi. Keyin borganda urushga kirishmoqchi bo'lganda sahobalar so'raydilar, ki, sen musulmonmisan? U deydiki, yo'q, men musulmon emasman. Bo'lmasa kerak emassan, deydilar. Kofirlardan yordam so'ramaymiz. 2 marta, 3 marta shunday bo'lgandan so'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga borib, ashhadu an la ilaha illalloh va annaka rasululloh deydi. Shahodat keltiradida islomni qabul qiladi. U bomdod namozidan keyin bo'lgan bo'ladi bu voqea. Urushga kirib ketadi. Urushga kirib ketib peshingacha, ya'ni peshin namozigacha jangda shahid bo'ladi, o'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu voqeani bilib, sezib aytdilarki, u jannat ahlidan. Juda ham oz amal qilib eng katta ajrlarni olgan sahobiy Usayrim radhiyallohu anhu. Qarang, subhanalloh. Abu Hurayra aytadilarki shogirdlariga, u Alloh uchun hali biron marta ham namoz o'qimagan edi. Shunday keldi, islomni qabul qildi, jangga kirdi, shahid bo'lib o'lib ketdi. Peshingacha namozni o'qimasdan eng oliy darajalarni oldi, subhanalloh. Ana endi kameramizni mujohidlardan bo'lgan Quzmon tomon buramiz. Nomi Quzmon. Quzmon degan jangchi jangdan qochgan Abdulloh ibn Ubay bilan birga Madinaga qaytib kelgan edi. Endi esizdami? Abdulloh ibn Ubay 300 ta lashkarni qaytib olib orqaga olib ketgan edi Uhud jangida. Orqaga olib kelganda shulardan biri jangchi edi bu, juda ham zabardast jangchi Quzmon.
orqaga qaytib keldi. Shunda Madinaga qaytib kelganida Madina ayollari unga dashnom toshlari otgandi. "Sen qo'rqoqlar, u yerda erkaklar urushyapti-yu, sanlar qaytib kelasanmi?" shunaqa gaplarni gapirganda uning hamiyati qo'zg'alib jangga qaytib ketdi. Munofiqlardan shu gaplarni eshitolmadi-da, "He" dedi, qaytib ketdi. Uning dovyuraklik bilan urushayotganini ko'rgan sahobiylardan biri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kelib, uni maqtay boshladi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Huwa finnar, u jahannamda dur", dedilar. Sahobiy shok bo'ldilar, hayratda qoldilar. Qanaqasiga? U bir o'zi, o'zlari rivoyat qilyaptilar sahobiyning. Pahlavonlarcha deyaptilar, 7 yo 8 ta mushrikni o'ldirdi va juda ham qattiq jang qilayotgan edi. Bu gapni eshitdimda o'sha quzmonning orqasidan sekin poyladim. Nima uchun bu jahannamda? U xuddi sahobiylardek jang qilyapti. Uni munofiqligini hamma ham bilmasdi u. Keyin sezdim deyaptilar, orqasidan tushdim. 7 ta 8 ta mushrikni o'ldirgan edi. Bir mushrik unga bir xanjarmi, bir jarohat berdi xullas. Xanjar bilan jarohat berdi. Og'ir jarohatdan silasi qurib qolgan quzmonni Banu Zafarning hovlisiga ko'tarib kelishdi. Endi bu boshqa rivoyatda. Bir rivoyatda bir joyni o'zida bo'lgan bu voqea, boshqa rivoyatda aytayaptilarki, Banu Zafarning hovlisiga ko'tarib kelishdi va unga yaxshilik bilan xushxabar berishdi. Senga shahidlik muborak bo'lsin, hozir o'lasan, ya'ni jarohat sabab o'lib ketishing mumkin, deb yaxshi xabarni berganda, shunda u aytdi: "Men faqat qavmimning obro'si uchun jang qildim xolos. Agar shuni o'ylamasam, urushga kirmagan bo'lar edim", dedi. Keyin o'sha sahobiy kuzatib turibdilar. Endi bu jangdan keyin aytilyapti-da endi gaplar. Birinchi rivoyatda jangni o'zida jarohati kuchayib ketgach, og'rig'iga chiday olmay, u o'z qilichining dastasini yerga tirab, uchini qorniga tirab, og'rig'idan chida olmay, o'zini qilichining dastasiga tashladi, qilichining ustiga tashladi-da o'zini o'zi o'ldirdi xullas. O'shanda dedilarki sahobiy, "Allohu rasuluhu a'lam." Allohu rasuli bilguvchiroq. Uni aytganda u jahannamda degan edilar. Finnar, u jahannami u. Qanchalik urushmasin u jahannami deganlarida, "Ha" dedilar. Demak, Allohu rasuli bilguvchiroq deb iymonlari ham ko'tarildi. Shu narsani go'yoki bir g'aybni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar. Darrov shu xabarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetkazdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu yerda bir mashhur gapni aytdilar. Shak shubha yo'qki, Alloh taolo o'zining dinini fojir kishi bilan ham qo'llaydi, dedilar. Fosiqlar bilan, kofirlar bilan ham qo'llashi mumkin. U qo'lladi, ko'p yaxshilik qildi u jangga kirib, lekin oxiri shunaqa bo'ldi. Endi bu yerdan anchagina fiqhiy masalalar keladi. Hozir zamonamizga to'g'ri kelgani uchun ba'zini gapirib o'tamiz inshaalloh. Ba'zi ahli ilmlar aytishyaptiki, ha, vatanparvarlik qilib yoki Allohning kalimasini oliy qilishdan boshqa har qanday maqsad yo'lida jangga kirgan kishilarning oqibati, garchi ular islom bayrog'i ostida va hatto payg'ambar va sahobalar bilan birga jangga kirgan bo'lsalar ham ana shunday achinarli bo'ladi. Jang Alloh rasuli Alloh uchun bo'lishsagina o'sha paytda ajr bo'ladi, shahidlik bo'ladi, qolgan yaxshiliklar keladi. Lekin undan tashqari Alloh rasulini qo'yib, yo vatanparvarlik, yo millatchilik, yo qabilaparastlik, yo bir har xil sabablar bilan qilsa agar, o'lsa agar, unga hech qanaqa islomdan nasiba yo'q deyaptilar. Yana eng muhim masalaga kelyapmiz. Islomda o'z joniga qasd qilishning hukmi. Ana shu juda ham katta hujjat bo'ladiki, o'zini o'zini portatadigan, yondiradigan, kuydiradigan bombalar qo'yib jihod qilyapmiz deydiganlar bor-u. Ana shularga qattiq bir dalil bo'ladiki, ularning qilayotgan ishlari zid, islomga zid. Bulardan ba'zilarini ulamolardan fatvolar keltirdim va inshaalloh qo'ldan kelgancha buni hozir bahs qilib o'tamiz. Shayx Abdul Aziz
rojihi o'zini portlatish zararlari haqida degan bir maqolalarida aytayaptilar. Portlashlar yo portlatishlar bu fisq va jinoyatdir. O'zini portlatuvchi inson esa Alloh bizni bundan saqlasin, uylarni vayron qilish va begunoh insonlarni o'ldirish bilan ko'pgina jinoyatlarni sodir etadi deb bir nechta jinoyatlarni sanab o'tayaptilar. Birinchisi, birinchi jinoyat. U o'zini o'zi o'ldiradi. Bu esa sodir etgan kimsani do'zaxga giriftor qiluvchi gunohi kabiradir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Kimki o'zini biron narsa bilan o'ldirsa, qiyomat kunida o'sha narsa bilan azoblanadi." Imom Buxoriy va Muslim rivoyat. Boshqa rivoyatda Buxoriyda temir bilan degan. Temir bilan o'ldirsa, qiyomatda o'sha temir bilan azoblanadi. Ikkinchi jinoyat. Bunga yana ko'p oyatlar, hadislar ko'p. "Vala taqtulu anfusakum." Alloh taolay aytibdiki, o'zlaringizni o'zlaringiz qatl qilmanglar. Ikkinchi jinoyat, u iymon keltirgan musulmonlarni nohaq o'ldiradi. Ana shunaqa bo'lib qolgan bo'layapti ham. Bir building deylik, shu imoratni portlatsa agar, uning ichida bitta mu'min bo'lsa ham, umuman jon hozir jon haqida gapiramiz. It bo'ladimi, insonmi, kofirmi, mushrikmi? Lekin mu'minni xoslatib bu yerda. Xoslayaptilarki, agar mu'minni o'ldirsa, eng katta gunoh kabiralarni qilgan bo'ladi. Alloh bu haqida aytadi. Niso surasining 93-oyatida aytayaptiki, kim qasddan bir mu'minni o'ldirsa, uning jazosi jahannam bo'lib, o'sha joyda abadiy qolajak. Va u Allohning g'azabi va la'natiga duchor bo'lgan, Alloh uning uchun ulug' azobni tayyorlab qo'ygandir, deb aytayaptilar. 3-chi jinoyat. O'sha o'zini portlatadigan qotil ahd shartnomada bo'lgan kofirni o'ldirish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Kim muohidni o'ldirsa, muohid degani musulmonlar diyorida shartnoma bilan yashaydigan kofir, zindiq kofir shu. Kim o'shani o'ldirsa, jannatning hidini ham hidlamaydi", dedilar. U o'zini mujohid deyaptigan, jihad qilyapmiz, portlab bir yaxshi ishlar qilyapmiz deydiganlar mana Buxoriy va Muslim qilgan rivoyatni bir ochib o'qisinlar. Jannatning hidini ham hidlamaydi deyaptilar. Bu hatto musulmonlar bilan urushayotgan bo'lsa-da, xavfsizlik kafolati ostida musulmonlar yeriga kirgan kofirga ham taalluqlidir. Musulmonlar kofir diyorida bo'lsa ham, kofirlar musulmon diyorida bo'lsa ham, nohaq o'ldirilsa, ana shu na'uzubillah jazo. 4-chi jinoyat. Mulk-mulklarni vayron qilish va buzish. Ular portlatayotgan bino va inshootlarga qancha millionlar sarf qilingan, shundaymi? Axir bu katta pul va birovning mulki bu. Qarang, hozir bularni o'zlariga yarasha hujjatlari bor-da, hozir buni ham keltiramiz. Bu oyatdan, hadisdan hujjatlari bor o'zlaricha. Lekin hozir bu ko'rasizlar inshaalloh. 5-chi jinoyat. Yer yuzida fasod tarqatish. Alloh taolo esa aytadi: Maida surasining 33-oyatida: "Albatta Alloh va payg'ambariga qarshi urushadigan va yerda buzg'unchilik qilish harakatida yuradigan kimsalarning jazosi o'ldirilish yo dorga osilish yoki oyoq qo'llari teskarisiga, ya'ni o'ng qo'l va chap qo'l oyog'i yoki chap qo'l bilan o'ng oyoq kesilishi yoxud o'z yerlaridan surgun qilinishlaridir. Bu jazo ular uchun bu dunyoda rasvolik, sharmandalik bo'lur. Oxiratda esa ular uchun ulug' azob bordir", deyapti. Subhanalloh. Bu yoshlar ana shu oyatlarni bir ko'zlarini ochib, qayta-qayta o'qishlari kerak. Fasod bu. 6-chi jinoyat. Mu'minlarda qo'rquvni paydo qilish. Ana shu jinoyat bilan mu'minlarda xavf, qo'rquv paydo bo'ladi. Nimaki nafaqat masalan bir portlatib ketdi, biron kuydirib ketdi. Bu mu'minlarga keladigan, ortidan keladigan qanchalar zararlar bor. Shundaymi? Bir 5 ta kofirni o'ldirdi, nogunoh, begunoh, nohaq o'zicha bir shahid bo'ldi, jihad qildi degan xayol bilan uning ortidan keladigan musibatlarni qarang.
Ana shu sabab, shu bahona qilib shu narsalarni kofirlar musulmonlar ustidan xohlagancha bombardimon qilishyapti. U 5 ta kofirni o'ldirgan bo'lsa, 5000 ta musulmonni shunday o'ldiryapti. Ana shuni fahmiga bormasdan bir yaxshilik qildim degan xom xayol, johil fosiq qanchalik mu'minlarga zarar yetkazyapti. 7-chi jinoyat. Xavfsizlikning buzilishi. Ana shu qoida qonunlardan chiqib ketadi. Xavfsizlik buziladi shu sabab. 8-chi jinoyat. Ushbu harakatlar fosiq va munofiqlarga solih musulmonlarga qarshi yomon gaplarni gapirishga va ularga qarshi ko'pgina zulmlar qilishga ham bahona bo'ladi. Shu sabab televideniyada, gazetalarda, jurnallarda bemalol mana bu terroristlar, falonlar, pistonlar deb tamg'alar bosib, ularga xohlagancha zulm qilishyapti. Xohlaganda shunday oladida qamoqqa tiqadi bo'ldi. Endi shu ham ular uchun go'yoki bir yaxshilik degan xayol ekan. Bu jinoyat lekin hamiz. Ana endi ularni qilgan ba'zi hujjatlari bor. Shunchaki sizlarda masalan bu tarafni gapirdik-ku, ular buni eshitayotgan bo'lsa agar, bu yerda deyishadiki, masalan bir bola, yosh bola Imom Buxoriyda kelgan rivoyat, Ashabul Uhdudni eshitganasizlar? Bu haqida dars ham qilib o'tgan edik. Ha? Buruj surasida Ashabul Uhdud. Yosh bola keladida, endi tarixi uzun, uni YouTube'larda ishlarishingiz mumkin. Xullas sehrgar o'limidan oldin uni sehrni o'rgatmoqchi bo'ladi. Keyin u rohibga boradi, ilm o'rganadi. Sehrgar bilan rohibni o'rtasida qatnaydida, oxiri bir karomat sodir bo'ladi. Yo'lda turgan bir katta hayvonni yo'ldan to'sish uchun, azor bermasligi uchun Allohning nomi bilan ana shu agar yaxshilik bo'lsa agar, ya'ni rohibdan ilm o'rganayotganim tavhid yaxshilik bo'lsa, shu hayvonni o'ldirdi, toshni otganda katta hayvon o'ladi. Buni eshitgan rohib, sen avliyolik darajasiga yetibsan, lekin meni aytma deydi. Xullas u aytib qo'yadi, azor podshoh, zolim podshoh azor beradi, uni aytib qo'yadi, rohibni olib kelib o'rtasidan ikki bo'lak qilib tashlaydilar. Keyin bolani ham o'ldirmoqchi bo'lishadi. U soldatlarga, o'sha askarlarga aytadiki, toqqa borib uni tashlab yuboringlar. Soldatlar chiqqanda Alloh taolodan duo qilib so'raydiki, buni o'zing kifoya qil Alloh taolo deb duo qilganda qimirlaydi. Toq qimirlaydida lashkarlar qulab tushadi, bola yana keladi podshohga. Hayratda qoladi. Yana lashkarlarni amr qiladi, suvga cho'ktirib yuboringlar deydi. Suvga olib boradi, cho'ktirmoqchi bo'lganda Alloh taolo ularga kifoya qil deydi. Ular ham suvga g'arq bo'ladi, yana qaytib keladi. 3-chi marta amr qilayotganida aytadiki, "Yo'q. Sen meni bunday qilib o'ldira olmaysan. Illo man qanday senga aytsam, shunday qilsanggina o'ldira olasan" deydi. Xo'sh, nima u deganda, "Mani faloncha kuni, o'sha kunni Navruz deyshadi muarrixlar. Navruz, o'sha mushriklarda bo'lgan bu bayram. Navruz kuni, yo'q, Mehrijon kuni, ikkinchi kunlari bor. Mehrijon kuni, bayram kuni, xullas hammani chaqirasanda, mani daraxtga boylaysanda, o'zimning kamonimdan otasan. Faqat otayotganda Bismi Robbil G'ulam deb otasan. Shu bolaning Allohi bilan, Robbi bilan deb otsang agar o'laman" deydi. Ana shunday qilib otganda, Bismi Robbil G'ulam deb otganda tig'i keladida uradi va bola o'ladi. Buni qarab ko'pchilik o'sha yerdagi insonlar islomni qabul qiladi. Uning maqsadi ham shu edi asli, da'vat edi. O'zini qurbon qilib butun boshli insonlarni da'vat, ya'ni islomga sabab bo'ladi. Va o'sha yerda keyin choq kavlaydida, o'sha zolim podshoh alov yog'diradi, ancha kun alov bo'ladida barcha xalqlarni o'sha choqqa tashlaydi. O'sha yerda bir voqea bo'ladi. Xullas endi buni eshitasizlar, lekin mana maqsadim shu yerda ana shu bola aytdi o'zini o'limini. Aytdi. Bularning hujjati shu ki, qara, o'zini o'zi o'ldiryapti. Islom uchun o'zini o'zini go'yoki o'sha paytda endi bomba bilan portlatyapti, deyaptilar. Lekin bu bularga hujjat bo'la olmaydi. Hozir buni ham gapiramiz. Yana ularning hujjatlaridan biri Baro ibn Ozib radhiyallohu ning o'sha Musaylamatul Kazzob bilan urush paytida ular o'sha bir qabilani bostirib kelganda ularning qal'alari bo'ladi. Qal'adan o'tolmaslik sabab ancha kun qolib ketadilar musulmonlar. Abu Bakr radhiyallohu davrlarida bo'lgan bu voqea. Keyin Baro ibn Ozib aytadilarki, "Meni katapulta boru, katapulta bilan otinglarda
yurakni qarang. O'sha qal'adan kirib, eshikni ochaman, keyin sizlar kirasizlar. Degan gapni hujjat qilib, bu sahih hamas rivoyatlar. Hujjat qilib aytishadiki, mana o'zlarini o'zlari otdilar. O'limga otdilar. Chunki u yerda o'lim, ya'ni kirgandan keyin u yerda soldatlar, o'sha nima lashkarlari bor, otdilar deyishadi. Xullas ana shunaqa hujjatlarni olib kelishadida, mana vaqtida qilishgan u deyishyapti. Lekin bu islomqa.info degan veb sahifaning fatvosiga ko'ra ulamolardan Sheyx Abdul Aziz ibn Boz, ibn Usaymin rahimahulloh, Sheyx Albani, Sheyx Solih hafizahullohlar va ko'pgina ahli sunna va jamoa ulamolari bu amalni fisq va gunohi kabiralardan deb bilishgan deb ko'pgina hujjatlar olib ketyaptilar. Bu ular qilayotgan hujjat o'zini portlatishga qiyos bo'la olmaydi. Sabablaridan biri. Endi to'g'ri bu mavzudan ozgina chiqib ketyapmiz, lekin joyi kelganda aytayapman. Joyi kelganda bu muhim bo'lgani uchun aytayapman. Sahobiy Baro ibn Ozib o'zlarini o'sha katapulta bilan otganda bu 100% o'lim degan bombaga qiyos qilish mumkin emas. Chunki u yerda birinchidan u kishi najot topganlar, eshikni ochganlar, chiqib ketganlar. To'g'ri, jarohat bo'lgan, nimalar bo'lgan u, lekin o'lmaganlar u yerdan. Eshikni ochish maqsad bo'lgan, o'lish emas. Eshikni ochish. Juda ham qattiq, lekin eshikni ochib chiqib ketganlar, keyin urush kirib ular o'ldirgan xullas o'shani. Bo'ynagi bola. Bolani tir aytayapman-ku, kamon o'zini kamonni otsang o'lasan o'laman degan edi-yu. Bu kishi olim aytayaptilar-ki, bola o'zini o'zi o'ldirgani yo'q birinchidan. Kofir, zolim o'ldirmoqchi edi uni. 2 marta harakat qildi, o'ldirmoqchi edi uni. Shuning uchun u kofir tomonidan o'ldirildi. Qiyosni qarayapsizlarmi? O'zini o'zi o'ldirish bilan, o'zi xohishi bilan u kofir zolim aniq o'ldirmoqchi bo'lgani, o'ldirishi aniq edi kofirni. Lekin shuni da'vat maqsadida oxirgi nimasini ishlatdi shu narsani. Shunga bu ham ular uchun dalil bo'la olmaydi deyaptilar. Xullas bu endi ko'p masala, bu alohida biron kun gapirishga loyiq bo'lgan masala. O'zini o'zi o'ldirish katta gunoh kabiralardan. Alloh taolo bundan nima qilgan? Saqlanishga amr qilgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vaidlar keltirgan. Salaflarda birontasida bo'lmagan bu. Kim qaysi jangda qani kimni ko'rgansizki, bir mashhur sahobiylardan o'zini o'zi o'ldirganligini. Bittasi ana shu sirat davrida bitta ana shu o'zini o'ldirgan munofiq musulmon bo'lmagan bu. Munofiq. Ochiqdan aytayapti o'zi. Men millatim uchun qildim deyapti bu. Vatanim uchun qildim. Shuning uchun bu istisno bo'ladi, bu kufr gunohi kabiralardan bo'ladi. Allohu ta'ala alam. Endi kameramizni yahudi muhoyriq tomon buramiz. Endi bu Uhuddan oldin bo'layotgan ba'zi narsalar muhoyriq Uhud jangi kuni ertalab o'z qavmiga xitob qilib aytdi. Ey yahudlar jamoasi, Muhammadga yordam ko'rsatish zimmamizdagi burch ekanini yaxshi bilasizlar. Deyishdi. Nima uchun yahudlar zimmasidagi burch? Rahmat. Sulh qilgan edilar. Boshidaki yahudlar yordam qilish kerak agar shunaqa payt bo'lsa. Lekin Rasul sasim so'ramaganlar ham. Biron marta so'ramaganlar ham. Bu endi vijdonli yahudi ichidan chiqib, bilasizlar deyapti. Buni yordam qilishimiz kerak. O'shandan bittasi chiqyapti. Shunday deganda ular dediki, bugun yawmus sabt. Bugun shanba kuni. Esizdami, Uhud kuni shanba kuni bo'lgan edi boshida. Ha? Shabotda endi. Al-yawm yawmus sabt dedi. Shanba kuni bugun. Urush qilishimiz mumkin emas bizlarni shanba kuni. Deganda u aytdiki, sizlar uchun shanba degan narsa yo'q o'zi dedi. Aslida shunaqa. Ha? Ular kerakli narsa bo'lsa agar yo'q u shanba narsa. Katta-katta bizneslar pul keladigan bo'lsa, birov orqali qilishadi. Buni ko'pchilik bilishadi. O'zlariga kelsa-gar, lekin shanba kuni go'yonki shunaqa bir pokazuha. Shanba kuni, mashalloh. O'sha paytdan ham bo'lgan. U aytayapti, yahudiyning o'zi aytayapti. Sizlar uchun shanba kuni yo'q, deyapti. So'ng qilichini va jangga kerakli boshqa narsalarni olib, agar halok bo'lsam, vasiyat qilyapti yahudlarga.
agar halok bo'lsam, mol-mulkim Muhammadning ixtiyorida. U o'zi istagandek tasarruf qilsin, dedi. So'ng ertalabdan jangga kirib, to o'lgunicha jang qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u haqda Muhayriqu khayrul yahud. Muhayriq yahudlarning eng yaxshisidir, dedilar. Subhanalloh. Ana endi bu yerda ko'p fiqhiy masalalar bor aslida. Bu nima degani bu? Yahudlarning eng xoirlisi degani yahud bu musulmonmi yoki kofirmi degan fiqhiy masalalar bor, ixtiloflar bor. Shu ixtiloflardan chiqishni bir yo'lini topdim men. Muhaddis olimlarga murojaat qildim. Muhaddislar bir og'izda aytishyaptiki, bu rivoyat o'sha muarrixlardan va Ibn Shomdan kelgan mashhur rivoyat. Lekin muhaddislarni bilasizlar-a? Kichkinagina biron joyda zaiflik topsalar agar shunda yopib qo'yadilar, uzr deydilar. Zaiflik bor ekan rivoyatda, muhaddislar aytishadiki, yo bizlar bu rivoyatni nima qilmaymiz. Zaiflik bor. Endi bu sanadlarni keltirganlar, u bu katta masala. Xullas zaifligi bor deganlar. Allohu a'lam. Alloh burgulchiroq. Endi kameramizni kamonchilar guruhining jangga qo'shgan qissalariga buramiz. Esizdami kamonchilar bir tepalikda nechta edilar? 50 ta. O'sha 50 ta qo'shgan hissalarini ham bir qiyob oqaylikda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tog' ustiga joylashtirgan kamonchilar guruhi ham urush chambaragi musulmon qo'shin foydasiga aylanishga juda katta hissa qo'shdi. Makkaliklarning Xolid ibn Valid boshchiligidagi otliq askari Abu Omir ar-Rohib, esizdami bu? Keyin nomini nima bildi? Abu Omir fosiq deb Rasul sallallohu alayhi vasallam qo'ydilarki, u sabablari bor edi. Ana shu fosiq bilan ikkovlari Xolid ibn Valid boshchiligidagi guruh islomiy lashkarning chap qanotini yorib kirishga urinib, 3 bora hujum uyushtirdi. Ular bu bilan musulmonlarning orqa tomonidan bostirib kelib, saflari ichida parokandalik paydo qilishni va shu bilan ularni qaqshatqich mag'lubiyatga duchor qilishini ko'zlagan edilar. Lekin kamonchilar ular ustiga o'q yog'dirib, uchala hujumlarini ham bartaraf etishga muvaffaq bo'ldilar. Bu jangning boshida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan edilar-u, kamon bilan otasilarda otlar kela olmaydi. Kamon o'qlaridan qo'rqadi otlar. Otga otmasangiz ham oldiga otasiz-u. Ham qancha harakat qilmang ot bormaydi u yoqqa. Bo'ldi. Shunday qilib 3 marta harakat qildilar Xolid ibn Valid. O'sha 50 ta kamonchi otib-otib ularni orqaga qaytardilar. Xullas nomer o'tmadi hozircha. Mushriklarga mag'lubiyat keldi. Uhudda, ha, Uhudda Alloh Robbul alamin aytgan. Uhudda mushriklarga mag'lubiyat kelgan. Urushining dahshatli tegirmon toshi ana shu tariqa aylanib, kichkina islomiy qo'shin maydonining barcha nuqtasida to'la ustunlikni o'z qo'liga saqlab turdi. 700 ga 3000 700 kishi ana shu ustunlikni saqlab turdi, nafaqat saqlab turdi. Bu holat mushriklarning eng bahodir jangchilarini ham sarosimaga tushirib qo'ydi. Ularning saflari o'ngu so'lidan, oldi orqasidan tum taraqay bo'lib sochilib keta boshladi. Go'yo 3000 ta mushrik bir necha yuz emas, balki 30 ming ta musulmonga to'qnashgandek edi. Musulmonlar jasorat va iymonning eng yorqin ko'rinishlarini namoyon ettilar. Quraysh musulmonlarning hujumini qaytarish uchun bor imkoniyatini sarflagach, o'zining bunga ojiz va kuchsizligini tan oldi va g'ayrat shijoati batamom so'ndi. Hatto Su'ab bir qora qul, esizdami, qora qul bayroqni ushlagan mushriklardan Su'ab o'ldirilganidan so'ng yerga qulagan bayroqqa yaqinlashishga, uni baland ko'tarib jarchilarning boshini bir joyga qovushtirishga jur'at qiluvchi odam topilmadi. Oqibatda qo'shin chekinishga va qochishga tushdi. Qasos va intiqom olish, musulmonlarni yanchib tashlash, o'z izzat va sharaflarini qaytarib olish haqidagi chaqiriqlar barchasi unutildi. Ibn Ishoq aytadilar. So'ng Alloh taolo musulmonlarga o'z nusratini nozil qildi. Ularga bergan va'dasi ustidan chiqdi. Ular dushmanlarini qilichdan o'tkazdilar va ularni jangohdan surib chiqardilar.
mushriklarning mag'lubiyati haqida shak shubha qolmadi. Subhanalloh. 700 ta lashkar 3000 ta lashkarni tum taraqay qilib tashladi xullas. Kofirlar qochayaptilar. Abdullah ibn Zubayr otasi Zubayr ibn Avvomdan rivoyat qiladi. Allohga qasamki, men Hind bint Utba, bu Abu Sufyonning ayoli. Hind bint Utba va dugonalarining hech narsaga qaramay jon holatda qochishlarini, etaklarini ko'tarib olishganidan boldirlari ochilib qolganini ko'rib turardim, deyaptilar. Bu nima degani? Ayollar qayerda edilar? Orqada edilar. Ha, lashkarning eng oxirida edilar. Bu degani ulamolar aytishaptiki, lashkarlar to'rt tomonga qochib ketayotganda ayollarning o'zlari qoldida, ayollarning hatto mana bu Sahih Buxoriyda kelgan hadisda Baro ibn Ozibning hadisida keladi. Dushman bilan to'qnash kelganimizda ular qochishdi. Hatto men ayollarning jon holatda toqqa qochib chiqib borishlarini ko'rdim. Ular boldirlarini ochib olishgan, xalxollari, ya'ni oyoqlardagi taqinchoqlarini ko'rinib turardi. Musulmonlar mushriklar ortidan quvib, ularni qilichdan o'tkazishar va o'ljalarni qo'lga kiritishardi, deyaptilar. Demak, jang tugadi go'yonki. Qochib ketyaptilar. Ayollari qochib ketdi degani jang tugadi degani. Go'yonki-da endi. Shu yerda kameramizni kamonchilarga tepaga qaratamiz endi. Tepadan qarayaptilar. Inshaalloh agar borsalaringiz ko'rasizlar Uhudda o'sha shunaqa bir tepalik bor, toqqa o'xshaydi. Lekin afsus, ana shu har yili 5 millionta hoji borganda bir tushib qaytib kelganda u o'sha tog'lardan toshchalarni olib kelamiz bizlar har bir chiqqanda, bilasizlar. Ana shunaqa bir qoida bor. Toqqa chiqaversangiz agar toq keyinchalik pasayib ketar ekan. U ilgari katta toq bo'lgan. Hozir bir tepalik bo'lgan. Shu bolachani olib shunday chiqasiz bemalol. Borganlar bilishadi. Ana shu tepalikda kamonchilar turgan edilar. Tepadan qarab barcha narsani ko'ryaptilar. Xolid ibn Valid qochib ketdilar. U yerda qochib ketyaptilar. Ayollar qochib ketyapti tepaga qarab. Demak, jang tugadi degan xayol bo'layapti-da ularga. Ana endi kam sonli islomiy qo'shin makkaliklar ustidan ikkinchi bor go'zallikda Badrdagi g'alabadan aslo qolishmaydigan ulkan g'alabaga erishib turganlarida kamonchilar guruhining ko'pchilik a'zolari tomonidan sodir bo'lgan juda qo'pol xato vaziyatni butunlay o'zgartirib yubordi va musulmonlarning Badrdan so'ng erishgan obro' va haybatlariga juda katta salbiy ta'sir ko'rsatdi. Yuqorida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ushbu kamonchilarga qilgan xoh g'alaba, xoh mag'lubiyat bo'lsin, har qanday holatda ham tog'dagi o'rinlaringizdan qimirlamanglar degan amrlariga bo'yin sunmasdan kamonchilar musulmonlarning dushmanni quvib o'ljalarni qo'lga kiritishayotganlarini ko'rgach dunyo muhabbati g'olib kelib bir-birlariga o'lja olmaymizmi deyishni boshladilar. Inson ular ham sahobiy bo'lsalar ham inson tepadan ko'ryaptilarki barcha sahobiylar o'lja olyaptilar allaqachon. Qochib ketgan kofirlar, qochib ketyapti. Lekin amr kelganlari yo'q, amr kelgani yo'q. Lekin Rasul sollallohu alayhi vasallamning ko'z o'ngillarida bu jang tugagani yo'q hali. Chunki hali bu ko'p narsa bo'lishi mumkin. Qochib ketdi degani bo'ldi degani emas bu. Shuning uchun amr qilmaganlar, kutib turganlar. O'lja olmaymizmi deb boshlandi. Bu bittadan, ikkitadan boshlanganda 50 ta sahobiy bo'lsalar agar bittasi, ikkitasi uchinchisi, to'rtinchisi bo'lib ketgan keyin 10 ta bo'lgan. 10 tadan keyin 20 ta bo'lgan. Bo'ldi endi mana kutib turamizmi? Mana ularni qara, o'lja olishyapti. Nafs. Buni Alloh taolo Qur'onda oyatda nozil qilgan. Ana shu dunyo muhabbati sizlarning qalblaringizga kirdi deb. Ana endi xatoni qarangda. Allohu rasuliga itoat qilmasdan dunyo muhabbatiga nafsga intilib, nafs g'olib kelsa agar uning oqibati nima bo'lganini bir diqqat qiling, qarang. Bular endi o'lja deyotganda boshliqlari Abdullah ibn Jubayr ularga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buyruqlarini eslatib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sizlarga aytgan gaplarini unutdingizmi deb qayta-qayta aytaverdi. Lekin ularning mutlaq ko'pchiligi bu ogohlantirishlarga parvo qilmasdan
Xudo haqqi, biz ham tezroq borib o'ljaga erishaylik, deyishib 40 yo undan ham oshiqroq kishi tog'dagi o'rinlarini tark qilishib, o'ljaga sherik bo'lish ishtiyoqida pastga qarab shoshilishdi. 50 tadan 40 tasi yo ko'prog'i deyaptilar, itoat qilmasdan chiqib ketdi. Allohning rasuliga itoat qilmadi degani bu. Bu gunohi kabira. Katta gunoh bu. O'sha paytda amir, podshoh desang ham bo'ladi, bizingiz ham bo'ladi. Tur deyaptilar. Bo'ldi, turinglar shu yerda. Nafs g'olib keldida chiqib ketishdi. 40 kishi. Oqibatda musulmonlarning orqa tarafi himoyasiz qolib, faqat Abdulloh ibn Jubayr bilan birga 8-9 jangchigina to'izin bo'lgunicha yoki ba'zilari halok bo'lgunlaricha o'z o'rinlarida mustahkam turaverish ahdi bilan qoldilar. Ya'ni xullas turdilar o'sha yerda. Inshaalloh men kartada ko'rsatsam agar ana shuni esingizda qoldiringlar. Xolid ibn Valid qanday kelganlari, bu o'kishining taktikalari haqida bir batafsil o'tamiz nasib bo'lsa, juda ham ana shu yerdan bilinadiki, bu kishi geniy. Xolid ibn Valid geniy. Ya'ni jangchilarning jangchisi. Haqiqatan bilganlarda taktikani nima qilish, qanday qilishni. Xolid ibn Valid islom lashkarlarini qurshab olish rejasini amalga oshiradi. Xolid ibn Valid oltinga teng bu fursatni g'animat bilib, islom qo'shinining orqa tarafidan aylanib o'tish maqsadida o'z otliqlari bilan o'qdek uchib, kamonchilar tog'iga hujum yurishtirdi. Avval kamonchilarni tintish kerak. O'nta qolishdi ular, shunasamars. Bular necha yuzta endi bular. 3000 dan necha yuztasi Xolid ibn Valid bilan alohida. Abdulloh ibn Jubayr va uning yonida qolgan sanoqli jangchini bir zumda tinchitib, orqa tomondan musulmonlar ustiga bostirib keldi. Uning otliqlarining hayqirig'idan mushriklar holat yangicha tus olganini bilishib, chekinib borayotgan joylaridan otlariga qaytib, musulmonlar ustiga yopirilishdi. Mushriklardan Amra bint Alqama al-Xorisiya ismli bir ayol shoshib kelib, yerda yotgan bayroqlarini baland ko'tardi. Shundan so'ng mushriklar bayroq atrofida jipslashib, bir-birlarini chorlay boshladilar. Bir joyga jam bo'lishgach, musulmonlarga qarshi jangga tashlandilar. Shunday qilib, musulmonlar oldi tarafidan ham, orqadan ham qurshov ichida qolib, juda qiyin ahvolga tushib qoldilar. Go'yonki, tafakkur qiling, bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 9 ta sahobiylar bilan qolgan, 9 tagina sahobiy. Bu yerda sahobiylar o'sha 700 talari urush qilyaptilar. Mana bu tarafdan Xolid ibn Valid keladilar. Bu yerda urush bo'lyapti hali. Qochib kelgan bo'lsa, mana shu yerda qolganlar musulmonlar. Bu yerdan kelganda u tarafdan yana mushriklar kelganda o'rtada qolib ketgan musulmonlar. Tafakkur qiling, o'rtada musulmonlar qolib ketdi. Ikkita tomondan ham kelishyapti. Endi bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kameramizni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tomon buramiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qurshovda o'zlarini mardonavor tutishlari. Endi buni ko'ryaptilar. 45 ta. Buni ko'ryaptilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uzoqdan tog'dan. Hatto u yerda bir g'oram bo'lgan, men keyin ko'rsataman. Tepaga chiqib ko'ryaptilar vaziyatni. O'sha paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 9 kishilik kichik bir guruh bilan musulmonlarning orqalaridan ularning shiddatli janglarini va mushriklarni ta'qib qilishlarini kuzatib turardilar. Shu holda Xolidning otliqlari to'satdan bostirib kelib boshladi. U zotning oldilarida ikki yo'ldan biri qolgan edi. Ikkita shanslari bor payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning. Birinchisi, yo o'z jonlarini saqlab qolish uchun yonlaridagi 9 nafar sahobiylari hamrohligida zudlik bilan xavfsiz joyga cheklanishlari va qurshovda qolgan qo'shinni taqdir hukmiga havola qilishlari. O'zlari qochib, o'sha yerdagi musulmonlar endi Allohning qadari deb qo'yishlari birinchisi. Yoki esa o'z jonlarini xatarga qo'yib, ashoblarini o'z atroflariga chorlashlari va ulardan kuchli bir jabha, ya'ni front tashkil qilib, ular vositasida dushman qurshovini yorib, qurshovda qolgan qo'shinning Uhud tog'i tepaliklariga chiqib olish uchun yo'l olib berish, ochib berishlari kerak edi. Ikkita eng og'ir shans, vaziyat. Ikkitasidan bittasini qilishlari kerak. Ikkoviga ham
nima xavf katta. Shu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tengsiz iqtidorlari va mislsiz shijoatlari namoyon bo'ldi. U zot sahobalarni o'z yonlariga chorlab, bor ovozlari bilan "Hoy Allohning bandalari, mening yonimga, mening yonimga" deb nido qildilar. Tafakkur qilyapsizlarmi? O'zlarini qayerdaliklarini aytyaptilar degani bu. Xolid ibn Valid lashkarlariga. Ovozlari musulmonlardan oldinroq mushriklar qulog'iga yetib borishini bila turib, ana shunday og'ir vaziyatda o'z jonlarini xatarga qo'yib, ashoblarini chorladilar. Dar haqiqat, mushriklar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ovozlarini eshitib, musulmonlardan oldin u kishi tomon intildilar. Musulmonlarga musulmonlarning tum taraqay bo'lib ketishlari deyaptilar olim. Musulmonlar qurshovga tushib qolishgach, ulardan bir toifasi o'zlarini butunlay yo'qotib qo'ydilar. Endi har xil musulmon bor u yerda. Hamma ham Abu Bakr, Usmon, Umardek emas. Har xil musulmonlar bor, buni ko'rib qotib qolishdi ba'zilar. Ko'zlariga o'z jonlaridan boshqa narsa ko'rinmay qolib, orqada nima gap bo'layotganidan bexabar jang maydonini tashlab qochishga tushdilar. Haqiqatan orqada nima bo'ldi, nima qo'ydi? Ikki tarafdan kofirlar kelishdi-da, qochishni boshladilar bir toifalari. Ulardan ba'zilari qochib borib, hatto Madinagacha yetib bordilar. Ayrimlari esa tog' cho'qqilariga chiqib ketishdi. Ikkinchi bir toifa esa mushriklarga aralashib ketib, to's to'polonda kim do'st, kim dushmanligini bilmay qolib, musulmonlar ichida bir-birini o'ldirib qo'yish holatlari ham sodir bo'ldi. Subhanalloh. Imom Buxoriy rahimahulloh qiladigan bir rivoyatda bu mashhur hadis Huzayfa ibn Yamon radhiyallohu anhu va o'kishining otalarining qissasi. O'kishining otalari Yamon radhiyallohu anhu musulmon bo'ladilarda yoshlari qarib qolgan bo'ladi. Jangga chiqish uzrib bo'lgani sabab jangdan qolib ketadilar bir birodarlari bilan. Qalam birodarlari lekin juda ham qarib qolgan. Bir-birlariga qarab o'tiradilarda Madinada, u yerda Rasululloh jang qilyaptilar. Sahobiylar jonlarini beryaptilar u, bizlar bu yerda bunday qilib o'tiribmiz, qarib qolganmiz deb. Ketdik jang qilamiz deydilarda qurollarini olib o'sha ikkita birodarlari chiqib ketadilar Uhudga qarab. Chiqib ketayotganlarida u yerda jang boshlangan allaqachon. Ana shu paytda jang tumtaraqay bo'lib ana shunaqa bo'lib ketgan paytda ikkovlari keladilarida orqadan musulmonlarga qo'shib yordam qilish maqsadida kelayotgan paytlarida iblis o'sha yerda iblis ovoz chiqaradi. "Ey Allohning bandalari, orqangizga ehtiyot bo'ling" deb yuboradi musulmonlarga. Mashhur sahobiy uzoqdan turib "Ey Allohning bandalari, otam, otam" deb baqirayotgan bo'lsalar ham musulmonlar orqaga qarab chang to'palon paytida bilmasdan Huzayfa ibn Yamonning otalarini qatl qiladilar. Jangdan so'ng payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam diya puli beradilar. Ya'ni 100 ta tuya. 100 ta tuyani berganda Huzayfa radhiyallohu anhu aytadilarki, "Sizlarni Allohning o'zi kechirsin, rahm qilsin sizlarga ham" deb o'sha 100 ta tuyani Madina miskinlariga tarqatib bergan ekanlar radhiyallohu anhu. Urva aytadi, "Huzayfada tol dunyodan o'tgunicha yaxshilik saqlanib qoldi" deyaptilar. Shu amallari bilan endi. Endi darsimizni eng nozik joylarga kelyapmiz, lekin vaqtimiz biroz yetmasligi mumkin eng nima joylariga. Shuning uchun shu yerda to'xtatamizda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'shanaqa eng og'ir musibat paytida qanday qilib o'sha musibatdan chiqib ketish yo'llarini va u yerdagi qanday azoblar chekkanlarini, qancha sahobalar qatl bo'lganlarini ana shu haqida Alloh taolo Qur'onda ham, hadislarda ham mashhur. Kelasi darslarimizda batafsil gapirib o'tamiz inshaalloh taala. O'shangacha ana shu yergacha mabodo savollaringiz, takliflaringiz yo bir radiyalaringiz bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin namozgacha inshaalloh. Savol bo'ldiki, ikkinchi jahon urushida ham ba'zi musulmonlar borib, o'sha yerda jang qilayotgan paytlarida tanklar tagida qolib ketgan, granatalar tagida qolib ketgan qolib ketganmi yo o'zlarini tashlaganmi savol shu yerda. O'zlarini o'zi tashlagan, ya'ni qasddan. O'sha jonning og'irligidan, ya'ni azobdan. Shu maqsadda so'rayapsizmi? Mana bo'lgan.
Tushunarli. Agar o'zini o'zi o'ldirayotgan bo'lsa, maqsad dushmanni o'ldirish, lekin o'zini aniq o'ldirish. Masalan, o'sha tank bilan, granata bilan o'ldirish bo'lsa, ana shu hukmga kiradi bu ham. Bu vallohu alam ana shu hukmga kiradi, chunki o'zini o'zi o'ldirish katta gunohlardan, gunoh kabira. Mumkin emas o'zini o'ldirish. Masalan, jarohat tegib o'lsa, yo tank bilan yo bronksi granata bilan o'lsa, o'sha iloji yo'q o'lib ketdi, u boshqa masala, lekin o'zini qasd qilib, niyat qilib o'zini o'ldirish, vallohu alam ana shu jumladan kiradi, chunki bu hozir olimlar aytayotgan insonlar, o'zini portlatayotgan insonlar ham ana shu jumladan. Buni qiyos qilsa agar, xuddi o'shanga qiyos bo'ladi. Mumkin e'tiqod zaiflik jihatidan, iymon zaiflik jihatidan bo'lishi mumkin. Endi Alloh taolo kechirsin, duo qilamiz albatta bularni. Masalan, u unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb qo'yilmaydi. Uni hukmini aytilyapti, lekin o'tib ketganlar bo'lsa, Alloh taolo gunohlarini mag'firat qilsin. Nima bo'lgan taqdirda ham, masalan, musulmon holatda o'lgan bo'lsa, shuni bir diqqat qilinglar. E'tiqodiy masala shuki, qalbida zarracha iymon bo'lib, tavhid bilan shirksiz, hech qanaqa shirk jumlalarini ham, amallarini ham qilmasdan gunohi kabiralar bilan o'tgan bo'lsa ham, Alloh taolo o'sha gunohlariga yarasha yo qabrda, yo sirotda, yo qiyomatda, yo jahannamda tozalab, keyin qaytib jannatga kirgizadi. Qalbida zarracha iymoni bo'lsa ham, shuni e'tiqod qilish kerak. Mu'min shunaqa. Lekin unchalik azoblardan o'tish oson emas. Ba'zilar hozir shu gapni eshitib olib, ha bo'ldi bu, masa bemalol aroq ham ichaveramiz, namoz ham o'qimaymiz deyishi mumkin-da, ha oxirida jannatga kirar ekanmiz. Lekin shu dunyoning alovini bir olib, qo'lingizga bunday qilib qo'ying. Qani ko'ring, qani nima bo'ladi? Bir minut. Jami erkak bo'lsangiz agarda. Shunchaki masalan, ha, shu narsa emas deyotganlar. Bir minut mana, bir minut qilib ko'ring. Nima bo'ladi? Bu dunyoning alovidan jahannam alovi 70 marta ko'proq deganlar hadisda. Buxoriyda kelgan hadis 70 marta ortiqroq. Va necha yillab yotadi u yerda inson, Alloh saqlasin. Bu na'uzu billah, dazi xayolingizga keltirmang bu narsani. Iymon bilan mu'min bo'lib ketish kerak. Bunaqa xom xayollar bilan, shaytoniy fikrlar bilan o'tmaslik kerak. Allohu a'lam. Bo'ldi, savollar bo'lmasa inshaalloh namozni nima qilamiz? Namozni boshlaymiz. Namozdan keyin mabodo biror takliflar, savollaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin inshaalloh. Subhanakallohumma bihamdik va nashhadu an la ilaha illa ant va nastag'firuka va natubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohu akbar, Allohu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا مستقيم يرحمكم الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يا عمري اللي راحت أحلام أوهام إن كان ما ضمت يمينك يميني يا وجدي بد عادي على انسام من عضة شفتي وفركاتي